Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari. Efirda Minbar dasturi biz bugun ko'rsatuvimizda yana bir muhim mavzuga e'tiborimizni qaratamiz. Ya'ni qanday qilib xususiy uy xo'jaliklarida energiya samaradorligini oshirish va energiya tejashni doimiy odatga aylantirish mumkin? Mazkur mavzuda fikrlashamiz. Studiyaga bir qator ekspertlarni taklif qilganmiz. Avvalo barchaga tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Barchangizga ma'lumki, mamlakatimizda aholi soni ortib boryapti. Shunga mos ravishda albatta energiyaga bo'lgan talab ham ortib boryapti. Bugungi kundagi mavzuning dolzarbligi ham aynan mazkur yo'nalishga bag'ishlanadi. Biz bevosita statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, energiya resurslarining katta yo'qotishlari uy-joy sektorida yuz bermoqda. Elektr energiyasining o'rtacha iste'moli uy-joy sektorida jahon miqyosida 23% ni tashkil etgan bo'lsa, O'zbekistonda bu ko'rsatkich 40% ni tashkil etmoqda. Ya'ni Yevropada 1 kvadrat metr uchun energiya iste'moli yiliga 120-150 kilovatt soatni tashkil qilgan bo'lsa, O'zbekistonda bu ko'rsatkich 390 kilovatt soatdan oshmoqda. Mazkur raqamlar ham aynan mazkur mavzuni naqadar muhim ekanligini ko'rsatmoqda. Umuman olganda energiya samaradorlik nima? Energiya tejamkorlikni qanday biz amalga oshirishimiz kerak bo'ladi? Biz studiyadagi ekspertlarga murojaat etamiz. Demak, Toshkent davlat texnika universitetidan mutaxassisimiz Zoir Kenjayevga murojaat etmoqchiman. Dastavval aynan energiya tejamkorlik, samaradorlik bo'yicha tahlillardan boshlasak, marhamat. Juda yaxshi mavzu. Bu yerda energiya samaradorlik va energiya tejamkorlik masalasini biz doimo bir-biri bilan uzviy bog'lab ketamiz. To'g'ri, birga gapirish mumkin, lekin bular ikki xil tushuncha. Energiya samaradorlik bor, energiya tejamkorlik bor. Energiya samaradorlikka agar to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda kam energiya sarflab, ko'proq foydali ish qilish. Bunda yangi zamonaviy texnologiyalar va usullarni joriy etish orqali biz ma'lum bir miqdordagi ishni bajarishimiz uchun kamroq energiya ishlatishimiz bo'ladi. Bunda biz nafaqat energiyani tejaymiz, balki iqtisodiy xarajatlarni iqtisod qilamiz va u bilan birgalikda atrof muhitni ham ifloslanishini, unga chiqadigan zararli qandaydir unsurlarni kamaytiramiz. Endi energiya tejamkorlikka keladigan bo'lsak, bu yerda aynan texnologiyalardan tashqari, bu yerda aynan kam miqdorda ishlatish hisobiga energiyani kamaytirish, ya'ni energiya iste'molini kamaytirish. Bu masalan, kundalik hayotimizda kamroq ishlatish, kerakli bo'lmagan elektron qurilmalardan foydalanmaslik nazarda tutiladi. Ikkalasi ham aynan o'sha samaradorlikni oshirishga yo'naltirilgan tushunchalar bo'ladi. Tushunarli, endi bevosita tabiiy savol tug'iladi. Hozir mamlakatimizdagi ahvol qanday? Nimalar o'zgaryapti? Avvalgi yillarga nisbatan energiya tejash borasida qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Haqli savol bo'ladi. Energetika, demak, vazirligidan mutaxassisimiz, marhamat. Savolingiz juda o'rinli. Albatta, qayta tiklanuvchi energiya manbalariga katta e'tibor qaratilmoqda. Chunki bizda respublikamizdagi tabiiy gaz sarfi afsuski cheklangan. Qish mavsumida, isitish mavsumida gazga juda katta talab ko'tarilib ketmoqda. Shu bois elektr energiyasini ishlab chiqarish usullarini tabiiy hol deylik, shamoldan, quyoshdan, suvdan ishlab chiqarishga biz intilmoqdamiz. Bu yo'nalishda Energetika vazirligi tomonidan 45 ta loyihadan yuqori loyihalar amalga oshirilmoqda. Buning ichida 18 ta shamol elektrostansiyalari va 12 ta quyosh elektrostansiyalari qurilmoqda. Bu borada albatta yuqori tajribali mutaxassislar, yuqori tajribali tashkilot, kompaniyalar jalb qilinmoqda. Saudiya Arabistonining kompaniyalari, Aqua Power biz bilamiz. Birlashgan Arab Amirlik kompaniyalari, Mazdar biz bilamiz, Xitoy kompaniyalari, Yevropa, Koreya, Yaponiya kabi kompaniyalar jalb qilinmoqda. Endi yildan yilga qanday o'zgaryapti? Mana yillar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak. Da, yildan yilga shuni biz kuzatyapmizki, o'zimizdagi qo'yilgan maqsadlar 30-yinchi yilga borib qayta tiklanuvchi energiya orqali ishlab chiqarilayotgan elektr energiya hajmini 40%gacha ko'tarish topshiriq qo'yilgan. Shu borada bu yilga qarab biz уже 20%gacha chiqarishga erishdik. Yanada bu borada juda katta loyihalarni amalga oshirish natijasida albatta 30-yinchi yilga boshib 40% balki undan ham yuqori ishlab chiqarish elektr energiyasini qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan tabiiy gaz sarflamasdan
chiqindilarni kamaytirgan holda ishlab chiqarishga erishamiz. E'tibor beradigan bo'lsak, bu shunchaki mavzu emas. Ya'ni energetika tizimi bu barcha tarmoqlar uchun muhim tizim, ya'ni har bir yo'nalishni rivojlanishi, ta'lim bo'ladimi, sog'liqni saqlash tizimi bo'ladimi, barcha yo'nalishni taraqqiy etishida aynan mazkur yo'nalish asos bo'lib xizmat qiladi. Shunday emasmi? Marhamat. Energiya samaradorligi va tejamkorligi bugungi kunda iste'molchilarimizni iste'mol madaniyati sifatida shakllanishi lozim. Sababiki energiya resurslarimiz bu tuganmas emas. Ya'ni ki bir misol tariqasida 1 kilovatt elektr energiyani ishlab chiqarish uchun biz qanchadan qancha tabiiy gaz, ko'mir mahsulotini yo bo'lmasa mazut mahsulotini yoqishimiz mumkin va bu bilan bu ekologiya jihatdan ham, ya'ni ki ekologiyani asrash uchun ham tejamkorlikka rioya qilishimiz lozim. Bu bilan birga, ya'ni ki tejamkorlik deganda iste'molchilarda har xil tushunishcha bo'lishi mumkin. Ya'ni ki biz nimaga endi svetni o'chirishimiz kerak yo bo'lmasa boshqa biz xohlagan, ya'ni ki komfort rejimlardan voz kechib kerakmi degan noo'rin, ya'ni ki tushunishlar bor. Buni biz aytishimiz mumkin. Ya'ni ki tejamkorlik yuqorida aytib o'tishdi, ya'ni ki samarali foydalanish, masalan, tabiiy gaz uskunalarini foydalanishda eski qurilmalardan asta-sekin voz kechish kerak. Ya'ni ki xalq tilida aytilganda, masalan, hovlilarda yashaydiganlar, masalan, o'zini isitish tizimlarida eski uskunalarni foydalanadi. Buni ya'ni ki sarfi hozirgi kunda 60-70% ortiqcha, ya'ni ki isrof, ya'ni sarf qiladi tabiiy resurslarni. Agarda zamonaviy mana o'sha qurilmalarni bugungi kunda mana xorijdan boshqa tadbirkorlik subyektlari olib kiryapti. Bu borada bir qator reklamalari bor, ko'rib ta'minotchi korxonalarni o'zlari tavsiya qilyapti. Qaysi qurilmalardan foydalangan yaxshi-yu, qaysilari bugungi davr talabiga javob bermasligini o'zlari tushuntirishlar beradi. Faqat o'sha tushuntirishlarni to'g'ri qabul qilgan holatda agarda biz texnik qurilmalarimizni almashtirsak, bu energiya samaradorligiga ham erishamiz va o'zimiz iste'mol qilayotgan tabiiy resurslarni tejamkorligiga yetishamiz. Birgina va shu bilan aytishimiz mumkin, masalan, elektr energiyasi bo'yicha hozirgi kunda aholi o'rtasida, ya'ni 6100 mingdan ziyod abonent bor iste'molchi. Agarda misol tariqasida har bir abonent tunda bitta ortiqcha ishlatilayotgan yoki yonib turgan LED chirog'ini o'chirib qo'yish orqali bu umumiy iste'moldagi respublikada ishlab chiqarilayotgan energiya resursining ya'ni 1.38% ni tejashga muvaffaq bo'lamiz. Bu bilan bu tajribada sinalgan. Tajribada sinalgan, ya'ni ki bu ma'lumotlar ko'rilgan. Va bu bitta insonni, ya'ni ki ortiqcha, ya'ni ki keraksiz sifatida yoqilib turgan chiroqni o'chirish orqali butun tizimga, ya'ni ki ortiqcha yuklanishlar, avariyani holatlarini keltirib chiqarmaslik va shu bilan tabiiy resurslarni asrashga va o'zini oilaviy budjetiga hamda energetika tizimiga ham katta yordam qilgan bo'ladi. Endi mana yuqoridagi raqamlarga ham e'tibor bersak, hurmatli ekspertlarimiz, bevosita qiyosiy tahlil bo'lyapti, aynan uy-joy sektorida juda katta yo'qotishlar bo'lyapti-da, energiya isrofgarchiligi borasida. Masalan, Yevropaga solishtiradigan bo'lsak, mamlakatimizda aynan bu ko'rsatkichlar deyarli 2 barobarga ko'pligini ko'ryapmiz-da. Aynan bu raqamlarni, demak, oldini olish uchun, ya'ni aholining o'rtasida iste'mol madaniyatini oshirish, umuman energiya samaradorligiga erishish uchun biz qanday targ'ibotlar amalga oshirishimiz kerak? Bu borada nimalar qilinish kerak va oldimizda turgan qanday vazifalar borki, hal etish uchun qanday ishlar amalga oshirilyapti? Qanday muammolarimiz bor, masalalarimiz bor bu borada? Marhamat. Rahmat. O'zingiz savol anaqa berdingiz. Bu borada hozir biz ko'ryapmizki, ko'p davlat tashkilotlarida yoki xonadonlarda o'sha doimiy ravishda o'sha elektr energiya sarf bo'lishini ko'ramiz. Buni misolman o'zim chet elda yurgan paytlarimizda ko'rganmizki, shunday laboratoriya xonalarga kirganimizda birinchi ko'rganimda bu qanaqa xona, qorong'i xona, xona bo'lardi. Keyin asta-sekin yurib boryapmiz, o'zi svet yonib, nima desam, bizlar o'sha kerakli anaqani ishni amalga oshiramiz. Keyin shunday fikr paydo bo'lyapti u yerda energiya samaradorligini oshirish uchun smart texnologiyani foydalanyapti. Ya'ni keraksiz paytida u yonmaydi. Kerakli paytda yonib beradi. Ya'ni bu avtomatik ravishda
o'sha nima edi, kerakli bo'lgan elektr energiyani bizlarga beradi. Mana bu ham hozirgi siz aytgan savolga juda mos keladi. Ya'ni boshida eksplan ta'kidladiki, ya'ni samaradorlik yoki tejamkorlik. Mana shu savollarga shu o'rin javob bo'ladi. Endi yana bir fikrlar bor, marhamat. Haqiqatan to'g'ri aytibdilar. Hozir bu kecha kunduzga o'zimizga ham bu madaniyat shakllanib boryapti. Misol uchun zamonaviy hozir mana misol uchun mehmonxonalarga borsangiz, elektr energiyasi foto deydi, datchiklari, harakat datchiklari o'rnatilyapti. Shu misol uchun harakat o'sha bo'lgan taqdirda o'sha chiroqlar yonadi. Yonadi ma'lum miqdorda. Shu harakatlarni o'tib ketgandan keyin o'chadi. Bu ham katta haqiqatdan tejamkorlikka erishiladi. Yoki misol uchun fotorelilar deydi. Misol uchun mana ko'chaga tungi vaqtda yo'llarni yoritish uchun qo'yilgan chiroqlar, buni hech kim boshqarish talab etilmaydi. Agar fotoelektr chiroqlarni o'sha qo'yilsa, fotodatchiklar o'zi quyosh botdi-ku, avtomatik qorong'ulikka qarab o'zi hamma yoq chiroqlari yonadi. Ertalabga misol uchun nechida tong yorishishi bilan o'zi avtomatik o'chiriladi. Shu misol uchun avval hammasi bular ruchnoy boshqarilgan, qo'l bilan boshqarilgan, bu kecha kunduzga avtomatlashtirilyapti. Buni hammasi energiya samaradorligi uchun. Hozir men aytdilar 2030-yilga 40% ulushiga erishamiz deb. Lekin 40% ulushiga erishamiz. Lekin agar iste'molchilarga iste'mol madaniyatini o'rgatmasa, bizi 50%ga erishsak ham ular o'shancha sarflayversa uni foydasi yo'q. Demak, eng muhim qadamni eng birinchi qadam. Ha, birinchi qadam haqiqatdan iste'molchilarga o'shani tejamkorlikni birinchi navbatda ongiga singdirish kerak uni. Kerak bo'lsa maktabdan, bog'chadan shu narsalarni sekin, asta-sekinlik bilan o'sha yoshiga qarab shakllantirib bormasa, biz qancha energiyani misol uchun qayta tiklanuvchi misol uchun mana shamol deymizmi yo'q, nima quyosh fotoelektr stansiyalari deymizmi, suv deymizmi rivojlantirib oshirib borganimiz bilan bizani xalqni soni ham ortib boryapti. Misol uchun hozir 37 million aholiga bo'lib qolganmiz. Har yil misol uchun oddiy bir viloyatlarda oladigan bo'lsak 100 tadan ortiq ko'p qavatli uylar qurilyapti. Uni ichi har biriga agar 40 tadan xonadoni bor ichida deb tasavvur qilsangiz, respublika bo'yicha raqamlarni olsangiz juda katta elektr energiya sarfi bo'lyapti. Foydalanish texnikalar ham ortib boryapti. Texnikalar ham ortib boryapti. Oddiy misol uchun kompyuter nimasini uskunasini o'chirib qo'yamizda, misol uchun lekin rezetkadan tortmaymiz, tokdan ajratmaymiz. O'shani hisobiga misol uchun bir yilga 50 kilovat misol uchun elektr energiyasi behuda sarflanadi. O'sha misol uchun ichidagi qanaqadir svetlari nimalar yonib turishini o'rniga yoki telefonni zaryadniki ham shunday. Misol uchun oddiy telefonni zaryadnikini agar zaryad olib bo'lgandan keyin zaryadkichdan tortmasdan turib o'sha rezetkada qolib ketsa bir yilga 20 kilovat elektr energiya o'sha behuda sarflanishiga olib keladi. Bu eksperiment qilib tajribadan o'tkazilgan. Hozir bu raqamlarni aytyapsiz, biz aksariyat holatlarda bee'tibor bo'lamiz, to'g'rimi? Qolib ketadigan holatlar ham kuzatiladi. Endi yana bir muhim savol bo'ladi. Aynan Mansur aka sizga yuzlanmoqchiman. Energiya tejamkorlik, samaradorlik haqida gapiryapmiz. Aynan mavsumiy pallalarda, ayniqsa qish mavsumida uylarni isitish va aynan butun respublika bo'yicha mazkur masalalarni oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti va bu doimiy ravishda muhim masala, har doim, har yilda bo'ladigan muhim masala. Endi aynan uy joylarni qurishda qanday materiallardan foydalanish kerak? Umuman energiya tejamkor, samarador bo'lish uchun qurilish materiallaridan uyni qurish, umuman uyni umumiy holatini yaratishda nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Olimlarimiz qanday ishlar amalga oshiryapti? Marhamat. Arxitekturaning rolini men tushuntirib beraman. Arxitekturaning roli dastlabki sharoitda energiya tejamkorlik nuqtai nazaridan alternativ muqobil energiyadan foydalanishga qaraganda zarurroq. Men bitta misol keltiraman sizlarga. Hamma oson tushuninglar uchun. Misol uchun mana hozir keng tarqalayotgan quyosh panellari. Quyosh panellari misol uchun qishda ishlataylik. 131 kun Toshkentda atopitni period isitish davri. Shuni 40% quyoshli kunlar. Demak, qolgan 60% quyosh panellar ishlaydi. Xo'p. Quyoshli kunlarda ham quyosh panellari atigi 6 soat, bo'lmasa 5 soat ishlaydi. Quyoshni chiqib turish muddati 8-8.5 soat bo'lsa, ertalabkisi, kechqurungisi yo'q. Chiqarib tashlanadi. 6 soatmi? Bu sutkani 4 dan biri. Hali 44 ga bo'ladigan bo'lsak, quyosh panellarini samaradorligi 10%ga tushib ketdi. Demak, isitish davrini atigi 10%ida quyosh panellari foyda beryapti. Ammo biza arxitektura yechimini to'g'ri qilsak, binoni o'zini energiya samaradorligini yaxshi qilsak,
issiqlik yo'qolish himoya vositalarini to'g'ri agar yo'lga qo'yadigan bo'lsak, bu 131 kun. Qor yog'adimi, yomg'ir yog'adimi, havo bulut bo'ladimi, u sistema, bu tizimimiz ishlaydi. Hatto yozda ham, yozda konteynerlarga bo'ladigan nagruzkalar, yuklamalar juda ham sezilarli miqdorda kamayadi. Undan keyin bizga anaqalardan foyda. Oddiy misol Germaniyani oladigan bo'lsak, shu kunlardagi misollari oddiy uy bo'ladigan bo'lsa, o'zi nemislarning o'zi qurgan uy bo'ladigan bo'lsa, ularni birinchi davlat energiya samaradorligini oshirib, tashqi to'suvchi konstruksiyalarini kamida 150 mm issiqlik himoya vositasini o'rnatgandan keyin quyosh panellarini qo'ylaring deydi. Bizda ham shunaqa bo'lishi kerak. Birinchi binoni o'zining energiya samaradorligi, uni to'g'ri arxitektura yechimi, keyin qolgan narsalar. Qanday materiallardan foydalanish kerak? Mana uyda materiallarni ahamiyati yo'q. Materiallarni issiqlik o'tkazish koeffitsienti lambda bilan belgilanadi hozir. Dunyolarda mo'jizakor material yo'q. Havoni issiqlik o'tkazishga qarshiligi oddiy havoni, atmosfera bosimli havoni faqat issiqlik o'tkazishga qarshiligi. Konveksiya kelgan nurlanish orqali issiqlik o'tkazish agar hisobga 0023. Bizda hozir ko'p ishlatilayotgan chet elda ham bizda ham ishlatilayotgan materiallar 004 lambdasi buni o'zi yetarli. Unaqa mo'jizakor material yo'q, kerak ham emas. Biza faqat materialni joyida to'g'ri sifatli ishlatishimiz kerak. Bor materiallarimiz bizda O'zbekistonda chiqayotgan material juda ham yaxshi, yetarli. Tushunarli. Endi yana bir savol bo'ladi. Qo'shimcha fikrlar, marhamat. Juda to'g'ri fikrni bildirdilar. Ikkita masala, demak, arxitekturani to'g'ri qilinishi bu juda muhim hisoblanadi. Chet davlatlarda ham ko'rganimizda, bizda ham o'shunda eksperimentlar qilib ko'rildi, energiya tejamkor o'sha 100% ekologik toza uylarga yashash rejimiga. Endi biz issiqqonimizda mana issiqlikni o'rganganmiz, energiyani bemalol ishlatishni o'rganganmiz. Shuning uchun bizga birdaniga bu tizimga o'tish sal qiyinroq bo'ladi. Ikkinchi masala quyosh panellari masalasi. Men o'zim shu bo'yicha mutaxassis bo'lganligi uchun aytib o'tishim kerak. Quyosh panellari o'z nomi bilan quyosh, ya'ni quyosh bilan ishlaydi. Biz hozir katta miqdorda quyosh panellarini, shamol generatorlarini va gidroelektrostansiyalarni ishlatyapmiz. Bular bizga effekt bermaydigan muhit bor, joy bor. Ya'ni bu bizada noyabr, dekabr, yanvar mavsumlarida qayta tiklanuvchi energiya manbalari, aynan quyosh fotovoltaik stansiyalari juda kam ishlaydi. Umumiy quvvatining 20% atrofida ishlaydi. Ya'ni siz 100 kilovatt o'rnatgan bo'lsangiz, 20 kilovattlik sizga energiyani berish mumkin. Ya'ni biz quyosh panellar o'rnatish orqali uyni isitsamiz degan to'g'ridan-to'g'ri tushuncha bu sal mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Lekin fevral oyidan boshlab to oktyabr oyining oxirigacha quyosh panellari, shamol generatorlari, gidroelektrostansiyalardan biz yetarlicha energiya olishimiz mumkin. Va energiya samaradorlik masalasi ham bizda juda yuqori ko'tarilgan. 2009 yil 44-22-sonli prezident qarorida bu belgilab o'tilgan. Ana shu bo'yicha. Endi mana yaqinda energetika vazirligini o'zi statistik ma'lumotlarni taqdim etdi. Masalan, 26 may kuni, shu 2024 yil 26 may kuni qayta tiklanuvchi energiya manbalarining ulushi 30% dan oshibdi. Bir kunlik energiya iste'moli. Endi bunda shamol va quyosh elektrostansiyalarining ulushi 10% dan oshgan. 10% dan oshgan. Endi bu kunlik energiya. Ya'ni bu bizni davlatimizdagi bir yillik energiya iste'moli emas, bu bir kunlik energiya iste'moli. Ya'ni u quyosh paneli o'rnatildi, o'zini sekin-sekin oqlayapti. Masalan, 1 oylik statistikani berishdi, 1 maydan 29 maygacha. U yerda ishlab chiqarilgan energiya miqdori keragidan ortiq kamaygan. Ya'ni bizni energiya iste'molimiz kamayganligini berishyapti. Yana bitta statistik ma'lumot berildiki, o'sha yanvardan boshlab, o'sha mayning oxirigacha, 31 maygacha 5 oy davomida 1 milliard kilovatt soat elektr energiya qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan olingan. Bu ancha yaxshi ko'rsatkichlar. 1 milliard kilovatt soat ham ancha 1 gigavatt bo'ladi-da. Katta energiya olingan va o'sha aprel va may oyidagi statistik tahlil qilindi. Bu to'g'ri. Endi statistik tahlilni biz yana qilishimiz kerak. Bu 2 oylik statistikaga 1 oylik statistik tahlil biz uchun yetarli emas. Sababi qish mavsumida ko'pchilikdan shikoyat bo'ldi. O'sha quyosh panellar o'rnatgan yoki nimalar o'rnatganda, sababi o'rnatgan paytda uyni isitaman deb o'rnatilganda ular. Endi mana yoz mavsumida o'zimizda kelyapti. Mana iyun, iyul, avgust eng pik tepa vaqt bo'ladi bizda sovutish tizimlari uchun
konditsionerlar yoki boshqalar uchun katta miqdorda energiya iste'mol qilamiz. O'sha mavsumda biz statistikani hozirgidek doimiy olib borsak, oldin borilmayapti, sekin-sekin berilayotdi, mana endi ochildi, ochiqlikka o'tilyapti. Bu eng muhim narsa. Sababi aholining ishonchi, iste'molchining ishonchi oshishi uchun qilinayotgan ishlarning monitoringi, statistikasi doimiy berib turilishi kerak. Endi shu o'rinda bir savol bo'ladi-da, mana aholi iste'molchi sifatida gapiryapmiz-da, ularga qo'yilgan talablar haqida gapiryapmiz. Endi bevosita davlat tomonidan, mamlakatimiz tomonidan aynan ularga qanday sharoitlar berilyapti? Mana quyosh panellarini o'rnatish borasida, to'g'rimi? Imtiyozli kreditlar beriladi, imtiyozlar berilyapti foydalanish uchun va aynan energiya ishlab chiqarib o'zini xonadonini ta'minlash, qolaversa sotish imkoniyatlari ham bo'lyapti. Shunday emasmi? Umuman olganda yana qanday imkoniyat lar bor fuqarolar iste'molchilar uchun. Marhamat. Albatta, bu borada energetika vazirligi tomonidan hamda hukumat tomonidan qarorlar qabul qilingan. Har bir iste'molchi, har bir aholi aholimizlarning birlari o'zini uyiga hovli bo'ladimi yoki ko'p qavatli binoli uyida bo'ladimi, quyosh panellarini o'rnatish imkoniyatiga ega. Bu borada hukumat tomonidan qo'llab-quvvatlash, subsidiyalar bo'lib to'lash shu kabi sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari aholi o'z uyiga, o'z xonadoniga iste'moldan yuqori bo'lgan elektr energiyasini ishlab chiqarsagina uni hamda setga ham uzatish imkoniyati mavjud. Uzatgan taqdirda u uzatilgan elektr energiyasi uchun 1000 so'm 950 1000 so'm atrofidagi miqdor pulini davlat tomoni to'lab beradi iste'molchi ishlab chiqargan elektr energiyasi uchun. Narxlarda farqi bor, to'g'rimi? Shunday. Lekin baribir hamkasblarimiz aytib o'tgandek, qancha muqobil energiyasidan biz ishlab chiqarmaylik, aholimiz o'z madaniyati, o'z tushunchasini energiya samaradorlikka yo'naltirmasagina, biz qanchagina ishlab chiqarmasak, buni umuman ahamiyati bo'lmaydi. Chunki biz mana chet el davlatlari, Yevropa davlatlarida har bittamizni o'rtog'imiz, aka-ukalarimiz, qarindosh-urug'larimiz yashashadi. Yevropa davlatlarida odamlarning 3-4 qavatli uylari mavjud. Bu uylarini agar uyga kirib turib ahamiyat bersangiz, hamma joyda svetlar, chiroqlar o'chiq bo'ladi. Qish paytida ham uyda yo'q paytida hech kim uyini isitib o'tirmaydi. Shundoqgina o'chirib chiqib ketadi. Kelgan paytida kerakli xonasini kerakli odam uchun isitgani yoqib qo'yadi. Qolgan paytlarida albatta butun energiya nur resurslari o'chiq turadi. Bizda shu narsaga e'tibor kam qaratilgan. Mening fikrim oldindan bizani elektr energiya narxlarimiz, gaz narxlarimiz, energiya nur resurs narxlarimiz arzon, past bo'lgan sababli odamlar qimmat emas, cho'ntagimiz ko'taradigan darajada bo'lib turib ishlatavurishgan. Shundan kelib chiqib iste'mol oshib boraverilgan. U iste'mol maqulmi, maqul emasmi, kerak paytida ishlayaptimi, kerak emasmi, ishlatavergan sari iste'mol oshib borib avariyaviy holatlarga uchraganmiz. Qish paytlarida yoki chilla issiq paytlarida odam uyida yo'q paytida hamma joyini o'chirib ketsagina bu juda katta iqtisodga olib keladi, juda katta samaradorlikka olib keladi. O'zi bir qarashda bu odatiy bir hayot tarzimizga aylanishi kerak, to'g'rimi? Odatiy, har kunlik odatiy hayot tarzimizga aylanishi kerak. Va mana yuqorida aytib o'tyapsiz, bevosita har doim biz o'sha xorijiy tajribalar, ularning faoliyati, yashash tarzi bilan qiyosiy tahlil qilamiz-da, albatta turli kamchiliklar ham bo'ladi, yutuqli jihatlarimiz ham bor qiyosiy jarayonda va bevosita yana bir savol bo'ladi. Aynan mana shunday muammolarni aytib o'tyapmiz. Endi mana oldimizda energiya resurslari bo'yicha, masalan, fuqarolar tasavvur bo'lishi mumkin-da, aynan mana shunday turli isrofgarchiliklarni oldini olish uchun, ularda tasavvur hosil bo'lish uchun energiya resurslarimiz o'zi qay holatda? Bizdagi ahvol qanday holatda? Nima muammolarimiz bor umuman mamlakatimiz miqyosida? Bugungi kunda butun aholini iste'molini qoplashga egamiz. Bunda hech qanday muammolarimiz mavjud emas. Ham gaz yo'nalishida, ham elektr energiya yo'nalishida bunda hech qanday muammo yo'q. Faqatgina bir joyda ahamiyatli bo'lishimiz kerak. Iste'molini agar bir samarali ishlatsakgina, shundagina hech qanday muammolarga duch kelmaymiz. Shundan tashqari ham bugungi kunga kelib, yillik 86 milliard atrofida iste'molimiz bor butun respublika bo'yicha. 30-yinchi yilga borib, bu iste'mol 138-140 milliardga oshish prognozi kutilmoqda. Shu kabi yo'nalishlarni biz oldini olish yo'lida albatta yangi ishlab chiqarish, yangi issiqlik elektr stantsiyalari, yangi qayta tiklanuvchi energiya stantsiyalarini qurilishda ishlar olib bormoqdamiz. Shuni qo'llab-quvvatlash, shuni
qurilish jarayonlarida moliyaviy holatlarini to'g'rilash maqsadida yaqindagina tariflarimiz ham elektr energiya, gaz, energiya resurslariga ozgina o'zgardi. Buni aholidan albattagina to'g'ri tushunishdan so'rab qolamiz, chunki chet el davlatlari bilan solishtirganimizda bizaniki baribir past hisoblanadi. Shunda ham biz ijtimoiy tarif, ijtimoiy ishlab chiqarish koeffitsentlarini qo'llagan holda hammasini birdaniga ko'tarib tashlanmadi. 200 kilovat bir oylik bitta xonadonga ajratib qo'yilib, undan yuqoriga esa, misol kimda 3ta 4ta konditsioner ishlataman deydigan bo'lsa, bunga alohida to'lovlarni amalga oshirishga yo'l qo'yib qo'yganmiz. Shularni hammasini inobatga olib, aholimiz umuman bezovta bo'lish yoki xijolat bo'lish o'rni yo'q. Albatta. Endi bir savol bo'ladi-da, aynan har bir jarayondagi o'zgarishlar bevosita aholini munosabatiga bo'lgan o'sha javoblar bilan o'zgartirilishi kerak. Hozir aynan mazkur masalada ham aholini munosabati qay darajada bo'lyapti? Mana ko'rib, tahlil qilib, kuzatib, to'g'rimi? Marhamat. Bu borada haqiqatdan yaqinda chiqqan qaror yoki o'sha davlat idoralari tomonidan aytilgan gaplarga nisbatan shaxsan men iste'molchi sifatida mana shu tarifni cheklanish yoki chegara bilan yoki bir aniq bir maqsad bilan ishlatish maqsadida men o'zimni shu narsani bildimki, oldin gohida o'sha xonada o'tirmasak ham konditsioner yoqilib qolardi yoki bo'lmasa kerosin sifatida ishlatar edik. Shaxsan o'zim hozir diqqat bilan, ya'ni o'sha bilamizki, cheklangan o'zining anaqasi bor, belgilangan tarifi bor yoki o'sha belgilangan anaqa bor. Men o'shanga nisbatan o'zim kundalik ravishda, masalan, oilamga yoki har zamon ishxonada turib ham telefon qilaman. Konditsionerni o'chir, uyga o'tsang o'chirib qo'y, yoqib qo'y. Demoqchimanki, demak, nazorat boshlanadi. Ya'ni o'zimga nisbatan, ya'ni o'zimni boshlayapman nazorat qilish. Oldin, masalan, to'g'risi, oldin o'zimiz taraflarda gaz bo'lardi-da, ochiqcha aytaman, juda isrofgarchilik bo'lgan, hattoki biz o'sha gazni yorug'lik sifatida, hattoki gazni xonadonga olib kirib yoritardik. Qarang, shunchalikka borardikki, gazni beayov ishlatganmiz. Mana hamma narsa baribir abadiy emaski, o'sha gaz miqdorini, o'sha tabiiy resurslarni ham kamayishi nima edi? Bugungi kunda aholini o'sha energiya tejamkorligi yoki o'sha energiya sarflashiga madaniyatini oshiradigan xulosaga o'zim shaxsan kelganman. Marhamat, marhamat. Shuni qo'shimcha qilib aytmoqchi edim, ya'ni mana shu tariflar o'zgarishi, ya'ni iste'molchilardan buni aynan, ya'ni energiya obyektlarida hozirgi kunda, masalan, sir emas, rekonstruksiya va modernizatsiya ishlari bor. Bu energetika obyektlari, u gaz qurilmalar bo'ladimi, uzoq katta liniyalar bo'ladimi, yo bo'lmasa energetika obyektlarini oddiy tarqatish punktlari, transformator punktidan tortib, uni ishlab chiqarish jarayonigacha bo'lgan holatlar har yil takror, ya'niki rekonstruksiya modernizatsiya ishlariga katta-katta mablag'lar ketadi. Bu bo'yicha davlat o'zini, ya'ni subsidiya ajratadi. Misol tariqasida o'tgan yilda o'zida 2023 yilda 14 trillion so'm subsidiya ajratilgan. Endi, ya'niki men bu tariflarga o'tgandan so'ng, ya'niki energiya resurslarini o'zini qoplaydigan mablag', ya'niki har bir kilovat deymizmi yoki kub metr gaz o'z o'rnida ishlatilgandan so'ng subsidiyaga ajratilgan summa boshqa ijtimoiy soha obyektlar, masalan, maktab qurilishi deymizmi, tibbiyot shifoxonalar qurilishiga ularga qaratiladi. Va birinchi navbatda bu iste'molchilardan so'raladiki, energiya resurslarini iste'molchiga sifatli va barqaror yetkazish maqsadida rekonstruksiya ishlarini to'g'ri oxirigacha yetkazish. Va bu qishni sovuq kunlari deymiz, anomal sovuqlar bo'ldi mana, yozni issiq kunlarida avariyalarni keltirib chiqarmaslik. Shu maqsadda, masalan, mana shu tariflarga o'tilganligi va bu bilan birga ular ham o'sha energiyadan samarali va oqilona foydalanishi bu yaxshi. Va yana qo'shimcha qilib aytishimiz mumkin, masalan, o'zi energiya inspeksiya tomonidan tadbirkorlik subyektlarida energiya audit o'tkazish holatlari doimiy ravishda o'rganib boriladi. Bu nimaga? Ya'niki tadbirkorlik subyektlari hozir kunda kundan kun ko'payapti, rivojlanyapti, ishlab chiqarishlar, bu yangi binolar qurilishlari va bularni har bittasi uchun energiya resurslari kerak. Uning uchun energiya audit o'tkazish va qurilmalarini to'g'ri foydalanish eng katta ahamiyat kasb etadi. Biz faqat energiya tejashga urg'uni bermaylik, bir tomondan qaramaylik, rakursni sal kengroq olaylik, energiya samaradorlik masalasiga ham o'tishimiz kerak. Va bu yerda men bitta narsa aytib o'taman, endi sal ko'proq gapirishim mumkin.
energiya samaradorlik bo'yicha siz boya savol berdingiz, davlat nima ish qilyapti va aholi nima ish qiladi? Agar olib qaraydigan bo'lsak, bu yerda davlat nuqtai nazaridan o'zi belgilangan modeli bor. Bu yerda birinchisi bu zamonaviy texnologiyalardan foydalanish, ya'ni texnologiyalarni yangilash. Ikkinchisi bu qonunchilik va tartibga solish. Uchinchisi ta'lim berish va axborot yetkazish. Undan keyingi etap bu monitoring, energiya audit va monitoring. Undan keyingisi bu qayta tiklanish energiya manbalarini joriy etish. Va undan keyingi asosiylar boshlanadi. Bu asosiylar hammasi o'zi investitsiyalar va tadqiqotlar. Ya'ni o'zimizni o'zimiz o'tib qaror chiqara olmaymiz. Qandaydir tadqiqotlar asosida qilinadi. Ya'ni ularga urg'u berish va oxirgi bosqich bu xalqaro hamkorlik. Biz xalqaro hamkorliklarni qilishimiz orqali mana hozir investorlarimizga kirib kelayotganligi, biz yashil energiyaga urg'u berayotganligimiz uchun investorlar kirib kelyapti. Investitsiya bo'lyapti. Endi mana shu joyda davlat bu ishdan qilyaptimi? Hozir agar fikrlaydigan bo'lsak, hammasi qilinyapti bizda. Bizda o'sha yangi texnologiyalarga ham o'tish, ta'lim, mana tarbiya ta'lim berilishi, mana shu ko'rsatuvlar tashkil etilayotganligi, aholini boxabar qilinishi, statistikalar sekin-sekin berilayotganligi, aholini boxabar qilinishi. Moliyaviy yana bitta bosqichi bor, moliyaviy qo'llab-quvvatlash, subsidiyalar ajratilishi, bular ham bo'lyapti. Endi o'sha yangi texnologiyalar masalasiga kiradigan bo'lsak, bu yerda yangi texnologiyalarni joriy etilishini ikkita etapga bo'lamiz. Elektr stansiyalardan, masalan, issiqlik elektr stansiyasidan to bizni uyimizgacha energiya yetkazib berilishi va yetib kelgan energiyani biz samarali foydalanishimiz. Mana bu yerda javobgar davlat kompaniyalari, ya'ni o'sha issiqlik elektr stansiyasidan olingan elektr energiyani bizni uyimizgacha yetkazib berishga javobgar tashkilotlar bular bor. Ikkinchisi bu yuridik subyektlar va jismoniy subyektlar. Aynan bunday olib qaraydigan bo'lsak, butun dunyo tajribasidan ma'lum 40% elektr energiya, issiqlik energiyasi ham bo'lishi mumkin. Hammasi 40% bu sanoat sektoriga to'g'ri keladi. Ya'ni biz faqat aholini qisib qo'yishimiz kerak emas. Aholida bizda energiya sekin-sekin o'tamiz. Energiya iste'moli yuqori va sanoat sektorida ham energiya bor. 40% bizda, 40% bu yoqda desak, demak o'rtada 20% qayerga ketyapti degan savol tug'iladi. Ana shu liniyada akamiz aytib o'tgandek, tizimlarni yangilash bo'yicha ishlar ketyapti. Transformatorlar almashtirish. Bu Yevropada qanday bo'ladi yoki Amerikada desangiz, bu yerda premium klassdagi texnologiyalar joriy etiladi. Demak, yetib borgunga qadar ham yo'lda yo'qotishlar mavjud, aynan. Yevropa ittifoqida Tier 1 2015 yildan boshlangan, Tier 2 2021 yildan boshlangan. Bu yerda samaradorligi yuqori bo'lgan texnologiyalar, masalan, transformatorni o'zida samaradorligi 3-5% bo'lgan A klassdagi transformatorlardan boshqasini foydalanish taqiqlangan, ya'ni konkret talablar qo'yilgan. Bu talablarni biz ham joriy etishimiz kerak. Tushunarli, rahmat. Liniyasida. Albatta, rahmat, juda ham o'rinli, asosli fikrlarni aytib o'tdingiz. Hozir men yana ekspertlarga murojaat etmoqchiman. Qo'shimcha fikrlar bo'lsa, davom etishingiz mumkin. Hali muqobil energiyalar to'g'risida gapirdik. Bir narsani esimizdan chiqarishimiz kerak emas. Biz hozir shu yerda minbar ko'rsatuvida respublika nuqtai nazaridan, respublika uchun eng dolzarb muammolar nuqtai nazaridan gapirishimiz kerak edi. Oddiy qishloq uyi misolida qaraydigan bo'lsak, shu uyga sarflanayotgan energiyani 100% deb qaraydigan bo'lsak, shuni 85% atab bering. Uylarni isitishga qishda 85% u zarur energiyalardan. Uyni sovutib qoldirishga bizning haqqimiz yo'q. 10% atrofida suvni ta'minlash. Agar elektrdan to'g'ri foydalansak, anaqa ishlatilmasa, elektr anaqa suv isitgichli ishlatilmasa, konditsioner ishlatilmasa, atapning ishlatmasak isitishga 5% xolos. Endi men sizlarga yana tarixiy bitta misol keltiraman. Biz o'qib yurgan davrlarning 70-chi yillarini gapiryapman. Birinchi qishloqlarda tipovoy turar joy binolarini loyihalash boshlandi. Shunga texnik talablar ishlab chiqildi. O'sha yerda texnik talabdan asosiylardan bittasi o'zimizni milliy arxitekturadan foydalanib, qishloq uylarini yozda sovutish zarur emasligi, qurilmalarni kerak emasligi. O'sha tabiiy sovuqlardan, o'sha tungi sovuqlardan foydalangan holda uylarni biz bemalol muzdek saqlab turishimiz mumkin. Konditsioner bir qavatli qishloq uylariga kerak emasligi ota-bobolarimiz tomonidan isbot qilib bo'lingan bo'ladi.
Biz endi yangi material, yangi texnologiya, oynalarni o'lchamini ko'paytiramiz dedik-ki, 2-3 konsern osib qo'yamiz. Konsernlardan kam qavatli uylardan foydalansak, biz bemalol xalos bo'lgan bo'lamiz. O'sha mana o'sha tajriba uyimda ya. O'sha Zangiota rayon deb bir necha yildan tajriba qilib kelyapmiz. Yoz jazira emas. Bulturgi yoz jazira emas. İyul ayı 20-23 iyul aylarında 43 derecegacha ko'tarildi harorat. Xonaning harorati 28 dan oshmadi. Komfortni yuqori darajasi bizni o'zimiz yomon his qilmaymiz. Endi qanday qurilgan edi degan savol ham bo'ladi-da, mana shunday tajriba bo'ladi. Demak, bizda manba energetik inqirozi boshlanishi va chuqurlashib borishiga biz arxitekturada moslashishimiz kerak. Bu yerda arxitekturada binoni o'zi ikkita kattalikka rivoya qilib boshlanish kerak. Birinchidan solishtirma issiqlik sarfi degan tushuncha bor binoda. O'sha suratida turadi. Mahrajida turadi binoni issiqlik sig'imi. Qanchalik binoni issiqlik sig'imi yuqori bo'ladigan bo'lsa, shu binoimiz shunchalik issiqlikka turg'un. Shuni agar munosabat yaxshi qo'yadigan bo'lsak, shu uyimiz quyosh bilan passiv quyosh isitish tizimi bilan ishlatsa bo'ladi. Bizning tajribamizda bor 3 barobar sarflanayotgan energiyani oddiy uyga nisbatan kamaytirdik. Oddiy ayvon bizda passiv quyosh energiyasi kollektor vazifasida ishladi. Mana natijalar. Asosan qurilish va arxitekturadan to'g'ri foydalanib energiya sarfini, ayniqsa elektr energiya bizga juda qimmat tushadi. Sarfini kamaytirishimiz kerak. Hozir bitta misolni keltirmoqchiman. Sizning fikrlaringizni eshitdim. Masalan, biz ota-bobolarimizdan eshitganmizda, masalan, o'sha bobolarimiz aytib o'tganlar, ya'ni ular uy qurishda aynan quyoshga qaratib kunga qarab qurgin deyishadi. Kunga qaratib qurish yoki salqin bo'lish uchun boshqacha bir holatda hozir men aytib o'tyapsizki, arxitektura qay darajada to'g'ri qo'yilsa, demak, muammo yechimga ega bo'ladi. Salqin bo'lishi, issiq bo'lishi juda ham muhim masalada. Hozir fikrlar bor, marhamat sizdan. Yo, yana bitta narsa qolib ketdi, kechirasiz. Shu arxitekturaga bog'liq bo'lgan 3-chi bizda muammo bor, bular yuqorida shu ekspertlarimiz hurmatli aytib o'tishdi. Anomal sovuq. Anomal sovuqda bizani uylarimiz temperatura farqi keskin oshib ketgandan keyin juda ko'p energiya sarf qilishga boshlaydi-da, biz shu narsalarni yetkazib berishimiz qiyin bo'lib, elektrlarda uzilish, gazlarni bosimi pasayish. Bizning uyimizda shu narsa kuzatilmadi. Shu issiqlik sig'imi oshgan sari bino o'zini issig'ini uzoq muddat, kuniga 2 gradus yoki 3 gradusga soviydi xolos. Atapeni o'chirib qo'yilgan bo'lsa ham bu shu jihatlari kelajak uylarimizga kerak. Tushunarli, marhamat. Taraqqat bu to'g'ri aytdilar. Uylarni qurilishida birinchi navbatga agar qancha oynalarini katta qo'yilsa, o'sha shunchalik, misol uchun quyoshni tushishiga qarab uy qizishi yuqori bo'ladi. Shuning uchun aksariyat misol uchun temperaturasini normal holatga saqlash uchun uy nima deydi, shimoldan janubga qaratib quriladi. Sababi quyosh chiqib o'tadigan vaqtiga o'sha tikka ustiga tushmasligi. O'sha vaqtga uyini qizish harorati ko'tarilib ketadi. Shu narsalar inobatga olingan. Mana qadimgi Buxoroda borsalaringiz, misol uchun Amir Olimxon saroylari bor, yozgi saroy bor, qishki saroy bor. To'g'ri. Yozgi saroyga borsangiz, baland qilib qurilgan. Baland qilib qurilganda quyosh tushadigan tomoniga birorta ham shisha qo'yilmagan. Yozgi saroy qilingani uchun. Qishki saroyniki pastroq qurilgan. Isitish oson bo'lishi uchun. O'sha vaqtga ham shu narsalar katta ahamiyatga ega bo'lgan. Chunki uyni qurilishida uyni qaysi misol uchun nima o'sha nima deydi, shimol janubga qaratish yo'q, g'arb sharqqa qaratib qurilishini o'zida katta narsa bog'liq bo'ladi. Chunki quyoshni tush nuriga elektr energiyani maksimal darajaga, eng yuqori darajaga nechta iste'molchi foydalanyapti? Minimal darajaga nechta iste'molchi foydalanyapti, nechta kilovatdan foydalanyapti, bu hammasi tahlil qilib chiqiladi-da. Misol uchun eng kam sarflanadigan, o'rta sarflanadigan, eng yuqori sarflanadigan. O'sha eng past sarflanadiganlarini kilovati chiqariladi. Kilovat chiqariladi. Mana misol uchun qishloq uylariga 200 kilovatdan ziyod elektr energiyasi ketadi deb ko'pchilik nima qiladi, lekin agar arxitektur proyekt bilan qurilsa, kondensator talab qilinmaydi deyilyapti. Sotgich u vaqtga 200 kilovatdan ortib ketmaydi. Lekin ba'zi bir shunaqa misol uchun avtobusga chiqib ko'rilgan joylar bo'lgan, 3 qavatli uy, uyda 10 talab 15tagacha kondensator o'rnatilganlar bor. Shin yozin yonib turadi.
bir xil haroratga qo'ygan 20 ta uy bo'lsa 20 ta uyga 15 ta kondensator qo'yib, hammasini 22 gradusga qo'yib qo'ygan qishing yozin. Bu naqa darajada bo'lgandan keyin haqiqatdan elektr energiya ketadi. Yuqorida aytilgan o'sha uyni qurilishi savolga shunaqa fikr bildirmoqchimanki, misol oddiy misol mana shu anomal sovuq paytlarda yoki qishki kunlarda o'zimiz misol o'sha qishloq joylarda bas so'raymiz, havo qanaqa? Misol bir xil Toshkentda misol ma'lum bir minus 10 mi yoki 5 gradus yoki qishloqda shunaqa bo'lsa, lekin o'sha paytlarda biz Toshkentdagi xonadonlarda ochiq aytaman, bizga yoqmadi. Nimagaki? Yangi uy bo'lgani uchun, ya'ni o'sha qurilish paytida kerakli yana yangicha texnologiya bilan, yangicha material bilan qurilgan hisobiga uydagi haroratni saqlab turamiz. Lekin qishloq joylarida esa o'sha harorat yo'q, lekin tashqi muhitda harorat bir xil, ichki muhitda esa farqcha bo'ladi. Nimagaki u yerda o'sha qurilish paytidagi kerakli yoki hozirgi zamonaviy materiallar qo'llanmagani sababli o'sha uydagi sovish anaqasi kuzatildi. Demoqchimanki, o'sha qurilishga ham eng katta ahamiyat berish kerak, ya'ni uydagi issiqlik muhitini saqlab qolish uchun. Vaholanki, mana ota-bobolarimiz tajribasi yetarli, to'g'rimi? Qadimdan mana shunday aynan energiya tejamkorlikka moslashtirib qurilgan uylar. Bu yerda boshqa narsa bor, to'g'ri gapirdingiz. Boshqa narsa shundaki, qancha binoni hajmi kichkina bo'ladigan bo'lsa, shunchalik solishtirma issiqlik sarfi ko'p bo'ladi. Hajmga nisbatan tashqi sirti oshib ketadi-da, sarf ko'p bo'ladi. O'shaning uchun ko'p qavatli uy bilan kam qavatli bir qavatli uy solishtiradigan bo'lsak, orasidagi solishtirma issiqlik sarfi 2-2.5 barobar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun qishloq uylari bo'ladimi, o'zimizni alohida turgan uylarimiz bo'ladimi, ular tez sovib ketadi, keyin tez qizib ketadi. Katta uylarni qizib ketishi ham, sovib ketishi ham ancha sekin bo'ladi. Aha, tushunarli. Bir savol bor edi. Hozir uylarni arxitekturasi haqida gapiryapmiz-ku. Bizda yangi ko'p qavatli binolar qurilyapti yoki uylar qurilyapti. O'shalarda energiya samaradorligi bo'yicha qandaydir bir talablar qo'yilganmi va o'sha energiya samaradorlik bo'yicha arxitektorlar yoki biror-bir institut o'shani tekshirib, energiya samaradorligi yuqori ekan deb keyin ruxsat beradimi yoki to'g'ridan-to'g'ri ruxsat olib o'rnatib ketaveradimi? Sababi hozir men ko'rayotganim shunday tushunadiki, bizda hozir uylarimiz hammasi energiyani isrof qiladigan arxitektura bilan ishlayapti. Agar bo'lsa, uni amalga oshirilyaptimi? Agar bo'lmasa, uni joriy etish mumkinmi? Rahmat savolingizga. Energiya samaradorlikni nazorat qiladigan me'yoriy hujjatlarimiz bor qurilishda. Ular mana prezidentimiz o'zlari aytib o'tdilar, 29 yanvar makichan esimdan chiqmaydi. O'sha me'yoriy hujjatlarni qayta ko'rib chiqish kerak. Mana Yevropaga qaraganda bizning uylarimiz 2-3 barobar ko'p energiya sarflayapti deb jon kuydirib aytib o'tdilar. Shunga e'tiboran bizning energiya samaradorlik talablarimiz bor. Oshib borayotgan inqiroz, chuqurlashib borayotgan inqirozga qaraydigan bo'lsak, hozir javob talabga javob bermaydi. Kvadrat metriga misol uchun hozir bizda bir 120 kilovat soat deb me'yor qo'yilgan bo'lsa, 1 metr kvadrat. Germaniyada 30. Berlin Toshkentga qaraganda 1.5 barobar sovuqroq. Mana. Endi hozir mana fikrlardan demak anglash mumkinki, aynan energiya tejamkorlik, samaradorlik masalasi o'sha uy joylarni qurilishi bevosita aholini o'zi uchun muhim bir sharoit yaratyaptimi? Qurilishdan boshlab boshqa bir texnika vositalarini qo'llashi, foydalanishi har biri bir-biri bilan uzviy bog'liqligini ko'ryapmiz. Endi mana ko'rsatuv davomida bir qator masalalarni tahlil qildik. Mutaxassislarga yana yuzlanmoqchiman. Aynan qanday biz vazifalarni oldimizga qo'yishimiz kerak? Qanday muhim vazifalar bor? Kelgusida hal etishimiz kerak bo'lgan mazkur mavzu bo'yicha. Marhamat. Aholisidan agar gapiradigan bo'lsak, o'zim ham mutaxassisdan tashqari birinchi o'rinda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, aholisi bo'lib hayot kechirmoqdamiz. Shuni yo'nalishida albatta har bittamizning uyimiz bor, hovli bo'ladimi yoki ko'p qavatli uyda yashaymizmi? Har bittamiz bu uylarni vaqti-vaqti bilan ta'mirdan o'tkazamiz. Shu ta'mir paytlarida albatta ko'p e'tiborni qaratishimiz kerakki, shayt aytib o'tganimizdek, kun davomida uyda bo'lmagan paytimizda kerak-kerak emas jihozlarimiz elektr energiya tizimiga ulangan bo'lishmasligini. Shuni yo'lini olish qanday maslahat berar edim o'z tomonimdan? Har bir remont paytida barcha rozetkalarni smart avtomatlar degan yangi moslama bor. Bu narsa chiqib ketish eshik yonida qo'yiladi.
eshikdan chiqib ketishingiz bilan ko'chaga o'sha smart avtomatlar butun tizimni o'chirib qo'yadi. Har bitta rozetkadan har bitta moslamani o'chirish hojati qolmaydi. Bu bir tomondan odamga yoqmasligi mumkin. Ko'p uyda kir mashina, tifal, qandaydir mikrovalnovka pech, boshqa narsalar ishlatilgan bo'lishi mumkin. Har bittasini o'chirish albatta tushunaman, bu juda erinchoqli narsa. Shuni oldini olishda bittagina muzlatgich uchun отдельно bitta sim liniyasini tortib qo'ysa, qolganlarini smart avtomat o'zi uydan chiqib ketgan paytingizda o'chirib qo'ysagina anchagina samaradorlikka va ham xavfsizlikni ham oldini olish. Uchuk-puchuk bilan boshqa narsalaringiz qolib ketgan taqdirda ham o'zi o'chirib qo'yadi. Shularni o'zim tomonidan qandaydir maslahat berar edim. Chunki tushunarli. Rahmat, albatta bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarga xulosaviy fikrlarni eshitamiz. Marhamat. Xulosa sifatida aytishdan oldin bir narsa qo'shib ketishim kerak. Hozirda KPI tizimi taklif qilinyapti. Energiya samaradorlik bo'yicha KPI tizimi taklif qilinyapti. Bu iste'molchilarga nisbatan. Ya'ni o'sha biron bir tashkilot yoki aholi xonadonlari uchun KPI tizimi tashkil etilyapti. Bunda biron bir talablar qo'yiladi. Bu talablarda ko'p etaplar o'z ichiga oladi va xalqaro standart bo'yicha ISO 50001 dan to 0015 gacha boradi standart talablar. Endi shu joyda men aytmoqchi bo'lgan narsam bitta aholini o'ziga shunchaki aytganimiz bilan bo'lmaydi. Bu yerda hamma narsani sekin-sekin etapda tizimli ishlashimiz kerak bo'ladi va KPI tizimi joriy etiladigan bo'lsa, o'sha yerda masalan Yevropa, Germaniyani o'zini ham olib qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'sha normani bajargan aholilar uchun imtiyoz beriladi. Aynan o'sha qandaydir bo'lish kerakda, biz normada ishlasak, bizni qandaydir rag'batlantirish agar bo'ladigan bo'lsa, iste'molchi o'shanda o'sha rag'batga qarab intiladi. Mana shu mexanizmlarni ham qandaydir bir o'ylab ko'rishimiz kerak. Tushunarli, hurmatli ekspertlarimiz, albatta bugun biz muhim mavzuda gaplashdik. Energiya tejamkorlik, samaradorlik aynan uy xo'jaliklarida. Umuman olganda elektr tejamkorlik borasida bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Albatta mavjud muammolar qadam-ba-qadam hal etiladi. Bunda albatta har bir fuqaro ham iste'mol madaniyatiga e'tibor qaratishi kerak. Barchaga fikrlar uchun minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.